Boshingga qo'tam, slovotli. Andijonga против chiqqan Namangan to'taqli. Og'zingga sishga slovotli, Andijonni og'zingga, og'zingga sishkeli. Boru! Bich qo'ram og'zingga qo'tag'im slovotli. Sharxonliman naqd. Senlar Namanganliksanlar, tushunding to'taqlar, Andijonga vashshin против chiqolmaysanlar. Biz Andijonlimiz. Andijonliklar любой ni sikadi. Tushundingmi? Sharxonliklarga vashim ответ yozmang. Sharxonlimiz, sharxonliklar любой ni sikadi. Tushundingmi? Andijon nima deding naqd? Maska kiyganimiz sababi senaqa ko'tlar yuzimiz ko'rmasin dedik. To'taqlar, tushundingmi? Bitingiz kasalari bir-biringni Namanganlar. To'ta asaga qo'rqiz deysa, qo'rqiz o'zini osib bordi to'taqlar. Ko'tga siktirmayapti zato. Bir-biringni ko'tingga sikasan, ash qo'rqiz ham zato siktirmadi to'taqlar. Qo'rqiz bo'lgani bilan aminga sikanglar. Sharxonliklar doim olg'a yurish.